Assalomu alaykum. Yurtdagilar yaxshimisizlar, tuzimsizlar, akalar, ukalar, hammalar tinchmisizlar? Mana mini Nikulus yashiklarimiz tayyor bo'ldi. Ko'rishlaring mumkin, mana ichki holatini ham. Ikkitadan ramka ketadi bunga. 5 xona qilingan. Quyon qo'yadigan joylari turli taxtadan qilingan bu. Tepalarida qalgalari ham bor. Ikkala bunaqa joyi, quyon qo'yadigan joylari 4 santimetrlik taxta, mana bu ikkala bakkovoyi 3 santimetrlik, pol qismi 2 santimetrlik. Mana bu yerda Qashqadaryoga jo'natyapmiz. 300 ta. Kimga kerak bo'lsa, beramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Kraskasini mana shu holatda qildik. Bu tarafdan ko'rinishi. Kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar, qilib beramiz. Mana aka, bu shu 2 oylalik 20 talik. Bittasi ikkinchisi uchinchisi bu yoqda ham bor, oldi bu tomon. Mana yaxshilar saqsa yanasi yaxshi aka. Mana 3 taliklar. Mana 3 taliklar. Yana mana 3 taliklardan bor. Arka tomoni bu 3 talikda. Kim bu yoqda yana bitta bor. Mana 20 talik. Bu yoqda ham 20 talik bitta bor. 8 ta 20 talik bor. 6 ta. 3 talik semiyadan bor, 10 tadan 30 ta ketadi bularga. Baquvvat taxtadan yasalgan. Mana hammasi yaxshi. Qopqoqlari. Juda qattiq taxtalardan mana. 5lik. Bular ham shunday. Taxtasi juda qalin aka. Mustahkam ishlangan, mana otvorsa ham sinmaydi. Plotni yopiladi. Hammasi yaxshi yashiklar aka. Kattalari 300 mingdan, 20 taliklari 200 mingdan aka. Yana bir 10 yil, 15 yil garantiya ishlaydi, qilt etmasdan. Bundan ham oshiq ishlaydi, yaxshi ishlatish 20 yil ham ishlaydi. Mana hozirgi chiqqan taxtaliklardan, yuqalardan bular yaxshi, sovetskiy. Zo'r yasalgan, bitta joyda panada turgan.